assalomu alaykum do'stlar bugungi koreys tilidagi darsimizga gə xush kelibsiz bugungi darsimiz mavzusi kongu ya'ni ish qurollari mavzu doirasida bo'ladi e, bir ikkita iltimoslar va takliflar bo'lgan ekan shu mavzu doirasida video tayyorlash haqidagi va e, izlanib o'zimiz ham e, ya'ni shu mavzu doirasida anchagina e, ma'lumotga ega bo'lmaganligimiz uchun o'zimiz ham izlanib shu mavzu orasida video tayyorlashga qaror qildik do'stlar avvalambor kongu o'zi mana kongu yozilishiga e'tibor beramiz kongu unli harflar hammasi qanaqa vertikal emas gorizontal holatda yozilar ekan shunisiga e'tibor beramiz chunki koreys tilida bilasizlar unli harflardan shunaqa o yoki u yo u emas a harflari e, i e, yoki shunga o'xshash e, unli harflarda e, juda ham ko'p chalkashliklar bo'ladi ya'ni vertikal omi yoki gorizontal omi shunga ko'ra farqlanadi sizga e'tibor berib qo'yasizlar do'stlar ya'ni kongu ikkalasi ham xo, gorizontal holatda yozilgan ekan ana endi hop birinchi bo'lib ish qurollarini boshlaymiz man e, lug'atlarni mana yozib e, yozib tayyorlab qo'yganman hozir bitta bitta ularni tahlil qilib chiqamiz birinchisi sab ekan mana yozamiz birinchisi i bismillohi rahmonir rahiym ho'p yozamiz ketdik sab sab o'zi nima degani yozganman eh, bel kurak bu sabni yozilishiga e'tibor beramiz s a b bu yerda chalkashlik bo'lmasligi kerak chunki a harfi o'zi bir xil turdagi a harf bor shuning uchun ham chalkashishga bo'lmaydi sab sab deb nima qilamiz o'qiymiz va buni tarjimasi bel kurak ekan ya'ni bel kurak hammaga ma'lum qiyin emas emasop ikkinchisi togi togi ekan bu bolta yozishga e'tibor beramiz o harfi gorizontal yoziladi mana to i ikkita kelik togi tokki deb yozib talaffuz qilamiz shu tokki bu bolta degani bolta ya'ni bu hamma e, hammaga uchun o'tin maydalash uchun ishlatiladigan Xo'p. asbob uskuna ya'ni bolta uchinchisi nima ekan manchi manchi nima edi bolg'a Xo'p, yozilishiga ham e'tibor beramiz mangacha yozilishga muammo bo'lmaydi chunki E, bu yerda hech qanday masalan ikkita shu e, harfni masalan e, boshqa shunga o'xshagan sinonimi yo'q masalan a harf ham shunaqa vertikal holatda keladi lekin ana bu yerda manchida ana bu yerga e'tibor ber, beradigan joyimiz bor ana bu yerda ch harfida tepasida shapkachasi bor bo'lgan chdan foydalanamiz agar ana shu tepasida shapkachasi bo'lmagan ch bo'lsa edi bu manji deb talaffuz qilinardi de. lekin bu yerda mana shapkachali chi kelgani uchun buni ch deb talaffuz qilamiz ya'ni man chi man ji emas man chi deb talaffuz qilamiz ya'ni man ji bu yo man chi bu e, nima degani bolta e, bolg'a degani ya'ni malotok bolg'a deb yozib qo'yaylik bolg'a degani ho'p tushunarli <laughs> do'stlar keyingisi e, polti ekan ya'ni bu yozishga e'tibor <laughs> beramiz qarang pol t ana bu sal murakkabroq ko'p kishi xato qiladi o'zim ham bir <laughs> martadan shu xato qilishim aniq qaraymiz ana o harfi ko'ryapsizlarmi o harfi bu yerda gorizontal <laughs> <laughs> emas vertikal ya'ni uchalasi takma kelgan kegan p o l pol tushunarli ya'ni bu yerda odan o, o bunaqasiga kelmaganda vertikal holatga kelmagan gorizontal holatga kelgan pol i ana kin, e, bu yerda ikkinchi qismdagi qiynalishimiz aniq bo'lgan joyimiz bu poltda ikkita harf ana bu t tni ham bilasizlar ana oddiy t bor и qattiq t bor to'g'rimi shu qattiq tdan ya'ni pol t td ham ana bu i harfi mana tni tagida i bo'lib tushyapti şey agar ana bunaqa i bo'lsa bu o'zimizni i harfi bo'ladi ya'ni pol t deb o'qiydi agar bunaqa bo'lsa mana t dan keyin agar ana bunaqa e, i harfi kelsa pol t deb o'qiydi lekin e, bunaqa e, gorizontal holatda kelsa buni i deb ya'ni yo ya i deb o'qiydi yoki deyarli o'qimay ketadi shunday pol t, pol -t deb o'qiymiz bolt bolt mana o'zbek tilida bolt borku bolt boltni bilasizlar nimaligini hop shu boltni e, bu koreyslar tilida bolt deb aytib bilmaydi Shu uchun ham ular e, bolti deb e, ya'ni hop undosh bilan tugaydigan e, ixtiyorli so'zga ana shunaqa i harfini qo'yib ya'ni e, bo'g'in ko'chirib bula, e, bular shunaqa e, so'z yasashadi ya'ni bolti bu bolt ekan keyingisi nodi No T bu ham xuddi shunaqa do'stlar not o'zi endi ingliz tilini tarjima qilganda bu gayka degani bu yerda koreys Prostak prosta tak nima qilgan tarjima qilib qo'ygan и tarjima qilar ekan xuddi shunaqa t bilan tugaydigan patchent bo'lmagani uchunlarda ana shunaqa harf bilan tugaydigan so'z olmagani uchun oxirida inni qo'shib qo'ygan va nodi bo'lib ketgan nodi bu gayka tushunarlimi do'stlar nodi sal yozilishda birozgina xato yozyapman en kechirasizlar ruchka ham bo'yalib ketyapti hop hozir tushunyapsizlar degan umiddaman keyingisi chulja chulja bu nima degani bu metr degani ya'ni shu uzunlikni o'lchaydigan asbob mana chul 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 ja chaemas bu an bunaqa holatda gapni o'rtasida kelsa bu j deb yoqiladi to'g'rimi j deb yo'qiladi lekin ana bunaqa holatda agar ch ni o'zi bo'lib ketsa ch deb yo'qlar edi de boya aytib o'tdim bu yerda ham xuddi shunday nima desak j deb talaffuz qilamiz ya'ni chulja bu metr ekan tushunarli Kengisi. Kengisi mot bu mix mot oson so'z bu lekin bitta e, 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 ana bu o e, harfiga ehtiyot bo'lishimiz kerak faraz qilingki odamni shakliga o'xshab ketadi endi ja odam demayliku shunchaki mana bu kallasi qo'li oyog'i bu ot degan nimamiz ham bor edi so'zimiz bu kiyim degan edi u ham odamga o'xshab ketadi shakli shakli endi u otni ana bu m u ya'ni e, ning harfidagi aylanabo shundan foydalanardik bunda moddan foydalanamiz ya'ni mod mix ekan do'stlar hop sakkizinchisi nasa nasa bu ham oson so'z bu shurup degani shurupni bilasizlar mixni bilasizlar farqini ham bilasizlar degan umiddaman do'stlar nasa bu shurup ekan ho'p ko'p to'xtalmaymiz bunga top bor ekan keyin top top nima edi top bu ara yana... degani top yozishga e'tibor beramiz t qattiq t bo'ladi bo'ladio i yana bitta qo'shimcha mana bu o harfi ham ho'p m har harfi gorizontal yoziladi top -be. top deb tot talaffuz qilamiz ya'ni bu ara ekan ana endi drill Drill. Bu drill de yani. Bu yani ingiliz olunca Drill. Yani bu ana yerde D, K, R geliş bu. Bu da buna sözünü bu yan, yani karlis ile tuz olmayıdı. Karlis alfabit yok çünkü buna kadar. E, alok da ayıdı, de? harf. Üç üçün kem bu i harfini yani, katlık i harfini koşup durup D, D, Rill deyip yozib qo'ygan endi shu holatda biz ham talaffuz qilamiz d ril mana bu ini i, i deb o'qiymiz bu ini i, i deb o'qiymiz d de, ril tushunarlimi ya'ni drel d ril ho'p keyingi so'zimiz e, drabo ekan ya'ni отborка ekan yozamiz d ra i bo draybo yozishga e'tibor beramiz bu ham qattiq i bilan boshi keyin d ra oddiy imis o'zimizda i qanaqa bo'lsa shunaqa i kana, kay, i bo draybo bu отборка degani отверка bu umumiy holatda отверка shu отверка ham o'z ikkiga bo'linadi ya'ni bu plus tomoni bor minus tomoni borku shunga nisbatan ham o'zgaradi buni keyin tushuntiramiz nasib bo'lsa keyingisi sipeno bor ekan speno speno bu газовой ключ degani endi manda shunaqa bo'lib miyamda сохранит bo'lgan gazovoy ключ deb endi sizda bilmadim qanaqa buni endi ko'cha tildak tarjimasini bilmadim man lekin shuni gazovoy ключ deb ishlataman speno speno yozishga e'tibor beramiz speno ya'na o'zi gazlarda основной folanadi masalan katta turdagi o'sha har xil gaykalarni ochishda ishlatamiz kyuchni kattasida xullas shunaqa gazовой ключ speno tushunarli keyingisi pen chi bor hop pen -çi. pen chi penchi emas pen chi ha do'stlar chunki nimasi bor shapkachasi bor uni pen chi nima ekan bu ambur degani ambur deydi bizda de shunaqa ambur deb aytamiz Ambur legen. Ende ada bize. Şey. Koş talaps koyana. Hop kengisi. Shot e, kabur. Hop bunu no, az tarjma numas no ne özelik? Karıçasına. Hop painti. Paint. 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 bit Paint. bit. bu yerda'i paindi borku pandi bo'yoq degani prosta bo'yoq shotkasi degani umumiy holatda tarjima qilsak yoki bo'yash shotkasi щетtkasi shotkasi deylik xulas xonani bo'yash uchun sizga sщетka kerak bo'ladi shu shotkaning nomi pit a bo'yash shotkasi deb endi to'liqroq aytmoqchi bo'lsangiz pan pit deb aytayin ekanmiz ya'ni shuni e, o'zini ham yozib qo'yaylik o'zi e, paintni o'zi bo'yoq degani pandi de. bu bo'yoq degani shuni ham bilib qo'ygan yaxshi do'stlar paindi va paint paintpi bo'yoq va bo'yash shotkasi ekan keyingisi xuddi e, shunaqa e, bo'yash roligi bor yoki e, valik deydi endi bizni tilda painti Xo'p, xatim quniga do'stlar kechirasizlar endi Roll rol rollo edi to'g'ri rol pant qaraymiz mana paintni yozdik panti pant rollo bor bu yerda rollo painti <laughs> rollo bu bo'yash rolligi rolligi yoki valik deb ataymiz yana endi umumiy kattaroq bir um, joyni bo'yash uchun valikdan foydalaniladi ya'ni chotkadan ko'ra valik udобныйda mana shuni nomi valik koreysla tarjimasi rollo ekan ya'ni painti rollo xo'p ana endi keyingi qismga o'tadigan bo'lsak voy kechirasizlar kamera qimirlab ketdi xo'p rollo bo'ldi ana endi ikkinchi qismga o'tamiz bir daqiqa do'stlar o'n yani yettinchisiga kelibmiz so'zlarni yettinchi lug'atimiz nima ekan ha hilk son buo qaraymiz keyingisi hilk hilk sonvy uzr qaraymiz hilk son bu andoba degani andoba andoba nimalgigini bilasizlarmi mana loyni tekislaydigan shuvay degan asbob uskuna andoba ana shundi hilk son deydi hilk son hilk son op do'stlar tushundiizlarmi yani hilk son ekan yozilishiga e'tibor beramiz yoqilishiga ham yozilishiga ham eslizdan chiqmasin he i l k ana yani, bu re bo'lsa ham pach l deb yoqiladi ya'ni hilk son deb o'qiymiz hilk son bu andoba ekan xo'sh keyingisi kil bor kil xo'sh kil degani bu iskana degani iskana bu ham masalan nimadirni e, masalan nima uchun ishlatsa bo'ladi masalan buni deylik qaysidir e, eshikni siz nima qilib olmoqchisiz buzilgan eshikni siz sindirib olmoqchisiz yo ixtiyoriy biror bir ikkita taxta mehlangan siz orasini ochib olmoqchisiz u ikkita taxtani ana shu uchun iskanadan foydalanib orasiga tiqib turib ochib olsangiz bo'ladi shunaqa orasiga tiqib urib olinadigan joyda endi ko'p holatlarda foydalansa bo'ladi endi bitta misol aytyapman iskananidi tushuntirish uchun kil ekan ya'ni shuni ma'nosi va keyingi so'zimiz xo'sh son sura ekan son sura son su son sura. xo'sh yozilishga e'tibor beramiz son sura son sura bu nima ekan g'altak u g'altak yoki g'ildirakmi xullas men uchun удобныйsi tushunadiganim g'altak ya'ni yukni tashiydigan ixtiyoriy g'isht bo'lishi mumkin qum bo'lishi mumkin boshqa boshqa stroykaga kerak bo'ladigan любой bitta masalan nimani mahsulotni yoki produktni xullas tashiydigan a nuqtadan b nuqtaga tashaydigan qo'lda ko'tarib yuradigan qo'l qo'l yukdan foydalanadigan xullas transport vositasida una bunaqa qilib tushuntirgandan ko'ra g'altak degan удобнiй man uchun ya'ni g'altak nima ekan son sura ekan g'altak son sura tushunarli do'stlar keyingisi ho'p chon son bor keyin chon son, son arına, Chonson Chonson bu elektr kabeli degani elektr kabel buni ham bilasizlar do'stlar yani kabelda oddiy kabel elektr kabel Ah, a shuni chonson deydi Xo'p, keyin yana bitta e, tanishsiz battery, battery. Okay. endi bu battery deydi inglizlar bular battery deb Xo'p, o'ziga moslab olgan bular ya'ni bu batareya degani batareya buni ham endi qaysi ma'noda ish qurollariga aloqasi bo'lgani uchun xo'p, yozib qo'ygan mana topib olib yozdim shuni paipi bor ekan keyingisi pa it pap pa pa ip i p bu pai pa p pa p deb o'qiymiz bu e, mo'ri degani yoki quvur endi bu mo'r deganda de unaqa faqat mo'rni tushunmaylikda masalan оsnовной quvurlarga nisbatan ishlatiladida masalan shlang deylik katta shlang nima diametri katta bo'lgan qur qur deb tushunsak tarjima qilsak to'g'ri bo'ladi endi mo'rga faqat bu endi masalan katta uylarda pechlar bo'ladiku shunaqa mo'r emasda bu o основной quvurga nisbatan ishlatai ishlatar ekanmiz yani diametri katta bo'lgan masalan shlanglaga nisbatan yoki shunaqa palpi xulas shu kengisi keyingisi chongi tepi bor ekanmana chongi chongi keyin ajratib yozamiz t t i p chongi tpi bu izolenta degani do'stlar izolenta izolentani ham bilasizlar masalan tokka ulaysiz ikkita simni и o'shani izolenta qilasiz to'irmasligi uchun ho'p keyingisi keyingisi bor pille pille bor hozir yozamiz yozilishini pil le pille shi bu qo'lchiroq degani qo'l chiroqg qo'lizda olib yuradigan chiroq pile pille shi mana pille shi deb o'qiymiz xo'p tushunarli do'stlar endi buni o'zi bu ham lekin to'g'risini aytsam ingliz tilini olgan ya'ni flashlight, nima ingliz tilidagi tarjimasi qo'l chirog'i o'shanda fleshni olgan lightni olmagan flashy, flashy plesh debop yozgan qo'ldan kelgancha agar ingliz tilini bilsalaringiz koreys tilini o'rganishga unchalik qiynamang qiynalmaysizlar chunki ixtiyoriy masalan qaysidir ma'nodai o'sha yangiroq so'z bormi demak uni shu holatidan korey tilida prosta o'ziga mos qilib tarjima qilib qo'ygan tamom tarjima ham qilmagan prostak так harflarni moslashtirib qo'ygan mana fleshlightni fleshni olganu pleshhi deb qo'ygan pleshi ya'ni qo'l chirog'i bu bitta shu so'z emas ko'pgina so'zlar shunaqa keyin rangi bor sudo kyang keryangi ke, bu suv hisoblagich degani hisoblagich yoki счетчик deymizku biz masalan hisoblagich qanaqadir shu bor gazni hisoblagich bor hammasi ham shunaqa shunaqaku shunga o'xshash asbob xo'sh keyingisi 26 oltinchisi Xo'p, two ko ship bor xo'sh to co chip bu выключатель degani выключатель endi выключатель yoki okay. biz aytamizki avtomat deb masalan xonani xonada e, qanaqadir masalan nima bo'ldi nima e, desam tok buzildimi bir nima bo'ldi siz u tokni полный qayta tuzatish uchun общий bo'lgan o'sha выключатель bor masalan общий o'sha xonadagi hamma chiroqlarni o'chiradigan avtomat bor o'sha avtomatni o'chirasiz o'chirib keyin bemalol tokni tuzatsangiz bo'ladi o'sha siz o'chirgan narsa выключатель hisoblanadi yoki okay, avtomat hisoblanadi endi yana boshqa tildagi endi boshqacha ma'nosi bo'lsa bilmadim lekin man asosan shu ikkita so'zni ishlataman ya'ni tu kopi chip bu выключатель yoki avtomat ya'ni siz boshqacha xilni bilsangiz shuni shu e, so'zni ishlatishingiz mumkin keyingisi kasi bu gaz degani ya'ni gazi gaz emas Ga seiya bu chunki z harfi yo'qda короче gas deb shunchaki tari nima qilib qo'ygan ogurib qo'ygan harflarni ho'p bittana yozib qo'yaylikda k rangini chunki u alohida holda ham keladi yoki sizlar qo'shilib keladi buni obsh qilib işte, yozib qo'yalik. Kech. yoki schu chu chik bu ham kelganimizga cчеik shunaqa ya'ni ik sizni masalan elektr gaz yoki suv tarmoqlarizni hisoblab beradigan qurilma kea rangi korey deb aytiladi ho'p o' ikki dona so'zimiz qoldi do'stlar sabr qilasizlar hop mul pu mul mulni bilasizlar nima degani mul suv degani purida nima degani quymoq degani mulpurigi esa suvni quyadigan qanaqadir qurilma degani mulpurigi suv quyadigan oftoba deb ishlatamiz biza ko'pincha end buxoro tilida oftoba deb ishlatamiz suv quyadigan oftoba yoki suv quyadigan maxsus asbob bor bu bilmadim rasmi boru lekin o'zbekchada boshqacha tarjimasini bilmayman lekin to'g'risi ya'ni nimaligini siz tushunib turib o'ziz qanaqa holatda o'zbekchasini ishlatsangiz o'zi o'zbekchasini bilishingiz ham shart emas xullas korekchasini o'rganing tamom biza o'rganishimiz kerak bo'lgani shuku to'g'rimi keyingi so'zimiz hosi hosi hoi Xo'p, sal xat yozyapman lekin sal buyoqroqqa kelish kerak agar kamchiliklar bo'lsa endi uzr bu shlang degan do'stlar hosi bu shlang ya'ni agdeldan tiqib turib suvni sepasizku ana shundan keyin shlang mana shu hosa ekan korey do'stlar tushundingizmi? Xo'p, bugunchalik ana shu 30 ta so'z bilan cheklanamiz e'tiborlaringiz uchun rahmat agar ae, bir foydasi tekgan bo'lsa albatta xursandmiz do'stlar agar foydasi tekgan bo'lsa nasib qilsa yana keyingi videolarda ko'rishamiz agar o'zingiz uchun foydali yo kerakli deb biladigan biror bir mavzudagi yoki qiynaladigan biror bir mavzungiz bo'lsa ya'ni agar yozsangiz komentariyada yani yozib qoldirsangiz vaqt topgan holda iloji boricha tezroq video tayyorlab sizlarga tayyorlab berishim mumkin do'stlar albatta endi kamchiliklar hammada ham bo'ladi endi qo'limdan kelgancha yaxshiroq tushunarliroq video tayyorlashga <laughs> harakat qilaman bugunchalik xo'sh darsimiz mana shu kongu ya'ni ish qurollari mavzusi doirasida edi agar yana biror bir qo'shimcha savollaringiz bo'lsa izohlar bo'limida yozib qoldiring qo'limdan kelgancha javob berishga harakat qilaman do'stlar o'zingizni ehtiyot qiling an